300 gramdan oshmasin, 350 gram bo'lsa menga ziyon, u bitka. Marboka ertaga to'yga zakaz olma, iltimos. Men qizim bilan ko'rishaman. Men to'yga zakaz olmaganman, aka. Qizingiz ustimi nima? Islom stres kelmasa ham uchrashish bor, uchrashish bor, islom. Va bo'pti, bor, kechasi bilan ishlab ber, boraverasan aytdilar. Bo'ldi, kechish. Mana ham kecha ishlayman, pul qo'shib berasiz. Senga qo'shib beraman, senga atso'z qo'yib beraman. 320 qilgansan desam, ziyonku u bitka-ku menga, uka. Islom nima qilgani bu? Marboka o'ldirdi, o'zingni yo'qotib qo'ysan. Endi o'ylab bir-biriga podeshka deb o'yla. Aka, atalab gapirdim-ku, men sizni hamma joyda poddesh qilganman. Nima qilmagan, islom? Baxtli bo'ling. Suydi yurak, kuydi dil, ko'zim yoshlab qolaman. Jonim bugun alamdan otash bo'lib yonaman. Suydi yurak, kuydi dil, ko'zim yoshlab qolaman. Jonim bugun Ana gonga nima bo'ldi? Qizlar bo'rt berib yubordi u kishi. Cho'fordi, nagin. Baba cho'q o'lgan bolaga o'xshab qoldi. xayr deyman, xayr. Shunaqa, baribir ovqatlanmagansiz aka. Men sizga MRF chef lavshalarni olib keldim. Bu ot go'shtligi sizga quvvat bo'ladi. Xohlasangiz ichkarida indekaligi bor, sirligi bor. Mana quvvat bo'ladigandan yeringiz, hamma do'konlarda bor, bilasiz-ku o'zi. Rahmat, rahmat. Nima, yig'ilishsan? Achamga rahmat deysiz, ketdi. 1 yil bo'ldi o'tganlarga. Erkak bo'chi bunda, qo'lga ol o'zingni. Bo'la qoling, oyoqdamiz aka. Bormani, non bormi? Yo'q, aka, non bormi? Yo'q. Yo'q, non, aka. Chiroyli gapir-ku o'shani. Hop. Non ham yo'q, guling ham yo'q. O'yga birdan olib kelmasam bo'lmaydi kerak. Marboka men ketdim, ertaga kelaman. Ertaga dam olaman deganding-ku. Ertaga ishlarkanman. Balki uyg'onmasligim mumkin. Alo. Ko'k puli bolamanmi? Chekishda nomeri bor. Rostdan ko'rib qolsangizmi? Chekishda oldingiz nomerim. Ertaga ko'rishamiz, vaqtim bor ertaga, как раз. Hop, hop. Marboka 10 qo'l bersangiz, kechasi bilan 10 qo'l yopamiz. Ertaga dam oladigan umid bor. Siz gulingni yaxshi qilardingiz-ku. Bo'lmaydi endi u. Boshqasini topdim men. Harom. Qizni tomdan tashladi. Sen sassiq muhabbating zo'r uka. Hammani sen bashida ishlaver uka. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor.